Sizlar obunachilar, mana sizlarga aytgan o'sha ikkita egizak qo'zimiz. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Qiziqqanlarga bunisi qo'chqor, bunisi sog'liq, sariq. Xo'p, hozir birinchi partiyadagi qo'ylarimiz 6 ham sog'liq, 5 oylik, 6 oylik atrofidagi qo'zilarimiz mo'li 6 oylik, bitta manisi 5 oylik. Yani hammasi 6 oylik to'xli variantlari. Bu yerda ikkitasi egizak ekan. Mana qora bilan narigi qora egizak, ili mana ikkovi egizak. Egizak go'sht yo'nalishiga qo'chqor boqaman degan obunachilarimizga 2 dona Hisor qo'chqorimizdan keldi. Akalar, mana bu qo'chqorimiz nima deyapti? Zot yo'nalishi olaman deganlarga toza arashanadan qiziqqan qo'zilarga qo'zi qo'chqorimiz hali tish yormagan 6 oy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli, barakotli bo'lsin. Bugun hafta kuni payshanba, 2 oktyabr 2025-yil. Hurmatli obunachilar, biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deo tekstildan o'zimizni xonadonidan do'stlar puli arzon qo'zilarimiz kelgan. O'tgan safargi partiyaga ulgurmay qolganlarga inshaalloh 2 400 000 dan o'tgan safar qo'zi chiqargan edik. Bu safar 2 300 000 so'mdan egizak qo'zilar chiqaramiz. Videoda o'tkazib olmasdan boshidan oxirigacha ko'ringlar. Bu chiqargan qo'ylarimizni hammasi скидка dan qiladi akalar. Xudo xolasa narxi o'ta ham arzon, atrofdan narxlarni kelish solishtira olaverasizlar. Xo'p, hozir birinchi partiyadagi qo'ylarimiz 6 ham sog'liq, 5 oylik, 6 oylik atrofidagi qo'zilarimiz mo'li 6 oylik, bitta manisi 5 oylik. Yani hammasi 6 oylik to'xli variantlari. Bu yerda ikkitasi egizak ekan. Mana qora bilan narigi qora egizak, ili mana ikkovi egizak. Egizak qo'y so'ragan obunachilarimizga mana egizak sog'liqlarimizdan keldi. Shoshilinglar do'stlar, bunaqasi bo'lmagan. Narxlar o'ta ham yengil. Mana shu ikkovi egizak, ili nari ikkovi egizak. Bir xo'ra qo'y qilib boqaman degan obunachilarimizga 10 yil qo'y boqaman deganlarga mana yoshlaridan do'stlar, hammasi so'liqcha. Aybi shu junlari xunuk qilib turibdi, lekin e'tiborlari yaxshi, hammasini e'tibor yemda turgan qo'zilar. To'g'risi pardondozi ham bo'lgani yo'q. Xo'p, video davomida bugun 2-3 partiya qo'y chiqaramiz. Birinchi partiya to'g'ri so'liqlarimiz akalar, hammasi so'liq, 6 ham o'zimiz shetni qo'ylari. Mana shu ikki qora egizak, keyin nari ikkita egizak. Xo'p, videoni cho'zmaylik. Videomiz qisqacha roliklarimizni aytdik, qisqacha narxlarni aytib o'tib ketamiz akalar. Narxi optimini bir joyga olganga 3 million, 3 million 200 bas akalar. 2 million 700 ming so'm narxi beramiz. Bunaqasi bo'lmagan. 2 million 700 mingdan to'g'ri so'liqlar akalar mana. Shoshilinglar, shoshilinglar. 2 million 700 dan bo'lib ketdi narxlar. To'g'risi o'zim ham o'ylamagan edim. 10 kun oldingi narxlarga to'g'rilab. Arzonroq kelib qoldi akalar mana. 2 million 700 ming so'mdan optimini bir joyga olgan доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Tanlab olganga 2 million 800 ming so'mdan 100 ming so'm разница qiladi xolos. Optimiga telefon qilinglar, ozgina xayrini ham qo'yaveramiz. Mana. Akalar, yeb ichishlarga bir hafta garantiyasi bor. Bemalol sinab olaverasizlar. Xo'p, bo'lmasa bularni kirgizamiz, keyingi navbatdagilarni olib chiqamiz. Sizlar obunachilar, mana sizlarga aytgan o'sha ikkita egizak qo'zimiz. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Qiziqqanlarga bunisi qo'chqor, bunisi sog'liq, sariq arashondan, Edilboydan, tozasidan deb beyiladimi? Yo'q, bu akalar to'g'risi zotini, qo'shnisini bilmaymiz, chunki bular qo'zi hali kelajak oldinda deydi, kelajak o'zini qo'lida deydi. Qanaqa bo'lib ketishi sizlarning boqishlaringga bog'liq. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq, narxi akalar 2 million 300 ming so'mdan bir donasi 4 million 600 mingga jupini yetkazib beramiz. Bitta joyga ikkovini olganga. Bitta qo'chqor, bitta so'liq qo'y qo'yib olaman deganlar akalar, mana shular boqinglar, yaltirab yuboradi qo'zilar, juda ham go'zal qo'zi bo'ladi mana shu. Teti, eng muhimi sog'lom, kallalari, ko'zlari o'ynab turib, o'ynab turibdi qo'ylar qaranglar. Ammo yeb ichishlar nihoyatda zo'r ekan. Mana shu birdek qo'chqor, bunisi sog'lom. 4 million 600 ming so'mga vodiy bo'ylab доставка si ichida buni ham. Mayli, доставка si o'zimiz hisobimizdan yetkazib beramiz, lekin bo'ladigan narxi akalar. Tushdi deganlar telefon qilaverasizlar. Chunki bu narsa akalar bozorda ham bermaydi. Bozorlar chiqib aylanib ham ololmay o'zimizdan olishyapti. 4 million 600 ga доставка sini vodiy bo'ylab qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Do'stlar, bo'lmasa bularni ham kirgizamiz, keyingi navbatda qo'yamiz, olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana go'sht yo'nalishiga qo'chqor boqaman degan obunachilarimizga 2 dona Hisor qo'chqorimizdan keldi. Do'stlar, mana toza Hisori kashtan o'ylaridan. 6 oy, 7 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlarimiz, xudo xolasa, lekin gavdalari 10 oylik qo'chqorda tusini beraveradi. Gavdalari katta qo'chqorlar. Mana kashtan o'ylaridan. Ikkovi ham qo'chqor, 3-partiyasiga mana tavsiya qilib qolaveramiz. Qo'chqor boqaman degan obunachilarimizga pulini 4 million so'mdan dastavkasini vodiy bo'ylab qilib beramiz. Bo'ladigan narxini 4 milliondan qo'ymoqchi edik. Telefon qilsalaring ozmoz xayrini ham qilib beraveramiz. Akalar ulgurib olinglar mana. Bo'ylari 75. Plyusga ham olaveringlar 75. 75 plyusi 75 ga olsalar, to'g'risi o'lchangan yo'q. Telefon qilsalaring bo'ylarini o'lchab, o'zingiz o'lchab berdiganlar o'lchab ham berilaveradi. Narxi 4 million so'mdan dastavkasi vodiy bo'ylab ichida. Ikkovi ham qo'zi hali. Ishcha qo'chqor damini beradi mana. Biza o kuni mana shunday qo'chqorcha oluvdik, 4 yashar ekan. Bu akalar qo'zicha hali. Narxi 4 milliondan dastavkasi vodiy bo'ylab ichida, yeb ichariga bir hafta garantiyasi bor. Tan joni sog', inshaalloh xijolat qilib qo'ymaydigan qo'ylarimiz. Eng muhimi mana ko'zlar o'ynab turib sog'lom qo'ylar. Xo'p, do'stlar, bo'lmasa 5-partiyaga bitta dilni quvnatini ko'z yayratib bitta toza arashanadan bor. Uni ham ko'rsatib beramiz. Uni xo'rani o'zida ko'rsatamiz, tashqariga olib chiqmaymiz, ko'z tegadi. Akalar, mana bu qo'chqorimiz nima deyapti? Zot yo'nalishi olaman deganlarga toza arashanadan qiziqqan ishqibozlarga qo'zi qo'chqorimiz hali tish yormagan, 6 oylik, lekin 6 oylik bilan 7 oylik davom beradi, lekin ishcha qo'chqorga o'xshab ketgan. Qo'zicha hali aka, enasini tagidan chiqdi bu qo'y. Enasini tagidan olingan haqiqiy arashanadan. Tavsiya qilib qolamiz. Jonivor. Qochib tur. Mana. Xudo xohlasa keyingi yil kuzga zot qo'chqor qilib olaman deganlarga mana dummalarni qaranglar, ranglariga bitta baho berib beringlar. Hali qo'zicha bu. Xo'p, do'stlar, bo'lmasa buni ham narxini aytaylik, biz hali soat gapirib turib, narxini 2000 dollar, 1000 dollar deb oladigandan bahs. Narxi akalar atiga 5 million so'm. 5 million so'm jaydari qo'chqorni pulida akalar. 5 millionga buni ham dastavkasini vodiy bo'ylab qilib beramiz. Qiziqqan ishqibozlar pastki raqamga aloqaga chiqib qo'yinglar. 5 millionga bo'lishi bas, kami ham bor. Shoshilinglar, ulgurib olinglar. 5 million kami bor. Qo'zi qo'chqorimiz mana. Alloh havas qilganlar bitta-bitta like bosib ko'rasizlar. Do'stlar, shu oxirgi partiya qo'yimiz. Sizlar bilan Abdulloh Usmonov, men Abdulloh bo'ldim. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deotekstil oldida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.